Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsda sut haqida so'z yuritgandik. Bugungi mavzuyimiz lahm, miyasa, ya'ni go'sht. Go'sht haqida Alloh taoloning Qur'oni Karimda 52-chi sura, Tur surasining 22-chi oyatini keltiradilar muallif. Va biz ularga xohlagan meyvalari va go'shtlarni muhayyo qilib qo'ydik deyilgan. Ya'ni jannat ahliga istagan meyva go'shtlar bilan quvvatlantiradi Alloh taolo. Davomida Baraydadan kelgan ma'lumotga ko'ra, bu dunyo va keyingi dunyoda nonga qo'shimcha sifatda eng yaxshi mahsulot bu go'sht deyiladi. Abu Dardodan ma'lumot keltiriladiki, bu dunyo va jannat ahlining eng yaxshi mahsuloti go'sht hisoblanadi. Eng yaxshi oziqalarning bir podshohi hisoblanadi deyilgan. Ibn Moja va Abu Hurayradan keltirilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam go'sht iste'mol qilish insonning qalbini quvontiradi deyilgan. Va Ali radhiyallohu anhu shunday aytadilar, shunday dedilar bir kuni, go'sht olingizlar va uni iste'mol qilingizlar taomga qo'shib, zero u insonning yuz qirralarini, yuzini chiroyli qiladi va yuzi rangini tiniqlashtiradi, tozalaydi. Shuningdek boshqa u kishining so'zlari keltiriladi. Go'sht go'shtdan hosil bo'ladi. Qachonki uni 40 kun iste'mol qilinmasa, 40 kun davomida go'sht iste'mol qilinmasa, inson oxiri holsizlanib o'lishi mumkin, o'ladi deyilgan. Boshqa hadisga ko'ra buning teskarisi aytilgan. 40 kun davomida ketma-ket go'sht iste'mol qilgan kishining qalbi qotadi, og'irlashadi, yuragi og'irlashadi deyilgan. Shuning uchun bu go'shtni kun aro iste'mol qilish tavsiya etiladi. Har kuni iste'mol qilish, ya'ni boshqa kunlarda iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Bundan uzoq bo'ling deyilgan. Men o'ylaymanki, bu tavsiya Umar radhiyallohu anhu dan kelgan deb muallif aytadi. Mana biroz bir-biriga teskari ko'rinsa-da, bu Ali radhiyallohu anhu ning gaplari bunda ham mulohaza qilsa bo'ladi. Ya'ni bu yerda shunday ma'no olsa bo'ladiki, izoh sifatida doimiy go'sht iste'mol qilish ham zararli. Umuman go'sht iste'mol qilmaslik ham zararli bo'lishi mumkin. Ammo 40 kun davomida go'sht iste'mol qilmaslik mana shunday zararli bo'lsa-da, boshqa ma'lumotlarga qaraganda bir oygacha go'sht iste'mol qilmay turib ham bemalol yashasa bo'ladi. Bu vaqtda yana o'qiymiz Nofi'dan kelgan ma'lumotni, Abdulloh ibn Umardan kelgan ma'lumotda. Davom etamiz. Tabiblar aytishadiki, eng yaxshi oziqaviyligi yaxshi bo'lgan barcha go'shtlar mahsulotlarining ichida bu mahsulotlar ichida bu go'shtdir. U insonni kuchli qiladi va ser harakat qiladi. Barcha go'shtlarning ichida eng yaxshisi va ishtahani ochuvchisi bu qo'y go'sht. U issiq va ho'ldir. Ularning ichida eng yaxshisi bu 1 yoshga to'lgan qo'zining go'shti. Qari go'sht, qari molning qo'yning go'shti yoki juda charchagan molning go'shti siz uchun eng zararlidir. Molda bu yerda qo'yni nazarda tutilmoqda. Hozir qo'y haqida so'z ketmoqda. Qoramtirroq rangdagi, to'qroq rangdagi go'sht bu eng og'irligi kam bo'lgan go'sht. Erkak qo'chqor go'shti yaxshiroqdir va uning orqa qismi hamda old qismining 4dan 1i eng yaxshi qismlaridir. Ishonchli hadislar keltiriladi endi pastda. Demak, yuqoridagilari juda ishonchli emasdir balki. Bu yerda endi ishonchli hadislarga ko'ra ushbu mavzuda quyidagilar keltiriladi deydi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qo'yning kuragi keltirildi va u zotga shu qismi juda manzur bo'ldi, ma'qul bo'ldi.
İbn Abbas aytadılar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem go'shtni yaxshi ko'rardilar va men u kishiga ko'proq o'sha kurak sohasi va uni atrofdagi qismlarini olib kelib berardim dedilar. Shunga o'xshagan hadis Abu Hurayradan ham kelgan. Mujohid keltiradilar, u kishidan keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eng yaxshi echkining qismi go'shtini bu old 4dan 1i deyilgan. Va aytishadiki, boshi va ichki qismlari uning eng yomon qismlari, yaxshi bo'lmagan qismlari. Bo'yinning bo'yin qismi ushbu echkining bo'yin qismining go'shi eng shirin va yengil hazm bo'luvchi deyilgan. Boshqa hadisga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam echkining eng yaxshi qismi bu uning ko'krak qismi va shunga yaqin atrofdagi qismlari, boshqa qismlari esa zararlidir deyilgan. Ushbu hadis Abu Ubaydadan keltirilgan. Bel qismi, orqa qismidagi go'sht eng yaxshi taom hisoblanadi va sof yaxshi qon hosil bo'lishini ta'minlaydi deyilgan. Boshqa hadisga ko'ra Ibn Mojadan keltiriladi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qarashlariga nisbatan, ya'ni ular shunday fikrda edilarki, eng yaxshi qismi bu o'sha umurtqa bel sohasi deyilgan. Qovurilgan go'sht eng quruqrog'i, qaynatilgan go'sht eng ho'lrog'i, namrog'i. Tibbiyotning tabobatning otasi bo'lgan Jolinus aytadilarki, eng yaxshi go'sht bu qaynatilgan go'sht. Yog'li qismlari o'sha sizlar uchun zararli va unda oziqaviyligi juda kam deydilar. O'ng biqinni chap biqiniga qaraganda go'shti yaxshiroq deb keltiriladi. Jolinusga ko'ra. Mana ajib, hattoki islomdan avvalgi katta-katta mana shunday Jolinus va boshqa ulamolar ham bu go'shtlarni haqida fikr yuritganlar, foyda zararlarini tahlil qilib ajratib berganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, go'shtni yaxshilab chaynab iste'mol qilingizlar. Mana shunda u yengil hazm bo'ladi va oziqaviyligi yuqori bo'ladi deganlar. Boshqa hadisga ko'ra esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, zero shunda u sizga bir rohat beradi va oziqqa bo'ladi. Ya'ni yuqadi tanaga. Demak, bu yerdan ham xulosa qilishimiz mumkin. Go'shtni umuman boshqa mahsulotlarni ham ayniqsa go'shtni yaxshilab chaynab iste'mol qilish kerak. Shunda u organizmga yaxshi yuqadi, rohat beradi. Aks holda u hazm qilishga inson qiynaladi. Shuning uchun ham tishi og'rigan, zararlangan, to'kilgan insonlarda, yaxshi chaynamaydigan insonlarda o'sha taomlar, ayniqsa go'sht oshqozonga nagruzka deymiz, mana bir zo'riqishga sabab bo'ladi va oshqozon ichak kasalliklariga sababchi bo'ladi. Shuning uchun yaxshilab chaynab yeyishga targ'ib mana shu hadisdan olmoqdamiz. Abu Davud shuningdek aytadilarki, ushbu ma'lumotni tasdiqlaydilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam echkining kuragini bir qismini iste'mol qildilar. Shundan so'ng tahorat olmasdan namozga turdilar. Endi bir yerdan tahoratni nima aloqasi bor deyishingiz mumkin, bu vaqtda yana suhbatlashamiz. Buni ham bir hikmati bor. Ya'ni bu yerda tahorat olish shart emas deyilgan. Chunki boshqa bir joyda yovoyi eshakni iste'moldan so'ng, demak, tahorat olishga buyurdilar deyilgan joyi bor. Shuning uchun bu yerda tahorat olishga olmadilar deb keltirilishidan ma'no shu bo'lsa kerak, Alloh alam. Nofi aytadilar, Abdulloh ba'zida bir oy davomida ham go'shtsiz yurardilar. Go'sht iste'mol qilmasdilar. Biroq Ramazon oyida u kishi hech qachon rad etmasdilar go'sht iste'mol qilishdan deyilgan. Yana boshqa ma'lumotlarda bilamiz, bu Abdulloh ibn Umar hisoblanadilar va ular safarda bo'ladimi, boshqa vaqtdami go'sht iste'mol qilardilar degan ma'lumotlar ham kelgan.
Yani birden yana bir xulosa qilishimiz mümkün ki bir ay go'sht iste'mol qilmasa ham insonga bir narsa bo'lib qolmaydi. Bir og'ir bir holat emas. Vegetarianlar bor go'sht iste'mol qilmaydigan. Ular ham yashashmoqda. Go'shtni o'rnini bosuvchi bir mahsulotlar iste'mol qilishar. O'simlik dunyosida loviya, no'xat, soya kabilarda oqsillar bor. Qovunning bir shunday navi bor ekanki, almashib bo'lmaydigan 20 xil aminokislotalarning barchasini o'zida saqlashligi haqida bizga kimyo fanidan professor ustozlar aytishgan ma'ruzalarida. Mana shunday. Lekin go'shtning foydalari haqida mana yana o'qiymiz. Muhammad ibn Vosi aytadilar, go'sht iste'mol qilingizlar, zero u ko'zning nurini yaxshilaydi. Zuhriy aytadilar, Imom Zuhriy aytadilar, go'sht iste'mol qilingizlar, u sizlarning quvvatingizni 70 barobargacha kuchaytirib beradi. Mana ko'ryapmizki, go'shtning qanday foydalari ham bor. Ya'ni go'sht iste'mol qilmaydigan e'tiqoddagilar ham bor. Shu narsa go'sht zarar deydiganlar bor. Go'sht insonni qaritadi deyishadi. Bu ham gaplarda jon bor. Lekin hamma narsani o'sha me'yori bor. Aytganimizdek, mo'tadil bo'lsak eng yaxshisi. Eng yaxshi uloqning go'shi echkining balası uloq bu 2 yoshgacha bo'lgan yoshdagi uloqning go'shti eng yaxshisi. Bu davrda u ko'p issiqlik saqlamaydi va quruqlikka ega. U tana xiltlarini bir eng go'zal ravishda, sifatda, mo'tadil ravishda hosil qiladi. Uloqning go'shi eng yomoni qachonki u juda quruq bo'lsa, haddan ziyod quruq bo'lsa va u qiyin hazm bo'ladi, qora safroni hosil qiladi. Ya'ni o'sha savdoni ko'paytiradi. Shuningdek aytishadiki, uni taomga qo'shib iste'mol qilish bezovtalikni, xotira parishonlikni keltirib chiqaradi deyilgan. Echkining go'shi afzaldir uni erkagiga qaraganda. Takkaga qaraganda urg'ochi echki go'sh afzaldir. Yaxshiroqdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, echkilarga nisbatan rahimdil bo'lingizlar. Ularni bezovta qilmangizlar ko'p. Darhaqiqat ular jannat hayvonlaridan, chorvalaridan deganlar. Ushbu hadis Nasaiydan kelgan deyilgan. Ammo bularning hozir ishonchlik darajasiga biror narsa deya olmaymiz. Ya'ni sahih yoki zaif ekanligiga bu borada alohida izlanishimiz kerak bo'lar. Ya'ni aytmoqchimanki, ba'zida zaif hadislar ham bu yerda bo'lishi mumkin, chunki hamma hadislar bu yerdan o'sha sahih sahihaynlardan olinmagan. Ushbu uloqning go'shi teng balanslangan, mo'tadillashgan. Ayniqsa emik emish davridagi uloqning go'shti. U yengil hazm bo'ladi. Kamroq chiqindi hosil qiladi. Sigir go'shti, mol go'shtiga kelsak, u sovuqroq, quruq hisoblanadi va qiyinroq hazm bo'ladi. U qora safroni hosil qiladi. Ya'ni savdo dedik bu vaqtda. Va bularning ichida eng yaxshisi buzoqning, ya'ni yosh molning go'shti afzalrog'i, yaxshirog'i. Suhibdan keladiki, shunday ibora, sigir sutini iste'mol qilingizlar, zero u shifo vositalaridandir. Mana tabiblarda ushbu so'z iboralar bor. Haqiqatan sigirni suti shifo, go'shtini bir illat ekanligi, ya'ni bir zararli ekanligi haqida aytiladi. Lekin shunday bo'lsa-da mol go'shtini ham iste'mol qilamiz. Uni ham o'zining o'rni bor. Kerakli o'rinda qo'y go'shti, misol uchun, qon bosimini yuqoriga oshirib yuboradi ba'zi bemorlar uchun, kuchlilik qiladi. Shunda mol go'shti, ayniqsa mana buzoqning go'shti juda yaxshi ekan. Yog'i esa, o'sha molning yog'i ham shifobaxsh bir dori vosita ekan. Uni odatda taomda
murch va dolchin bilan iste'mol qilish yaxshiroqdir. Ot go'shtiga kelsak, u issiq, quruq va og'ir hamda zararlidir. Umuman buni taom sifatida iste'mol qilsa bo'ladimi yo'qmi, bu mavzu bir muhokamali mavzu deydi muallif. Shunga qaramasdan mashhurki, aniqki Haybar jangida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga uy eshagi, xonaki eshakni go'shtini iste'mol qilishdan qaytardilar, biroq otning go'shtini iste'mol qilishga ruxsat berdilar deydi. Mana bu o'sha ixtilof ham shu yerda o'zida yechilmoqda. Ba'zilar ot go'shtini ham harom deydigan, haqiqatan ixtiloflar ham bor, lekin bu yerda mana ochiq-oydin aytilib turibdiki, Rasululloh alayhi vasallam bunga ruxsat berdilar. Tuyaning go'shti issiq va quruqdir. U ham qora safroni, ya'ni savdoni hosil bo'lishiga olib keladi. Eng yaxshi go'sht bu yosh butaloqdagi go'shti. Tuyaning bolasining go'shti va uning go'shti yog'liroq bo'lsa, yog'i ko'p bo'lsa, u kuchli bir hidga ega bo'ladi. Yog'liroq bo'ladi o'sha kichkina butaloqdagi go'shti. Ibn Sino aytadilarki, tuya go'shti, ot go'shti, eshakning go'shti eng yomon turdagi go'shtlar deb aytadilar. Shubha yo'qki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har bir kishiga yovvoyi eshak go'shtini iste'mol qilgandan so'ng tahorat olishga buyurganlar deyilgan. Mana bu ham biroz insonlarni o'ylantirishi mumkin ushbu ibora. Yovvoyi eshakni o'zi iste'mol qilsa bo'ladimi? Undan keyin nimaga tahorat olish kerak degan savollar paydo bo'lishi mumkin. Endi bu yerda mana ma'lumotlarni yana qo'shimcha Sobirjon Arziqulovning Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabobati degan kitoblaridan ham ma'lumotlarni keltirishimiz mumkin. Bu yerda o'sha go'sht biz aytayotgan himorul vahsh, yovvoyi eshak deyilgan ataluvchi bu qadimiy zebralarning bir turi, hozirda ular yo'qolib ketgan deyiladi. Afrika cho'llarida hozirda go'shti shar'an harom qilingan, odatda tanasida yo'l oq-qora chiziqli eshaksimon bir hayvonlarni bilamiz. Hadisda kelgan himorul vahsh esa chiziqlarsiz, faqat ko'kragida qora qashqasi bo'lgan deyiladi. U turdagi yovvoyi eshak halol ekanligi haqida ham dalillar bor. Misol uchun Jobir roziyallohu anhudan kelgan Ibn Mojani sunanida kelgan rivoyatga ko'ra, Haybar vaqtida ot bilan yovvoyi eshak go'shtini yer edik deyilgan. Yoki o'sha Buxoriy va Muslim sahih kitoblarida ham Abu Qatodadan kelgan rivoyatda sahobiylar Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lganlarida u zebrani ovlagan, so'ng Nabiy sallallohu alayhi vasallamga yeyishga chaqirganlar, ammo ular ihromda bo'lgan. Abu Qatoda esa ihromda bo'lmagan. Mana shunday ma'lumotlarga ko'ra u joiz deyilgan. Ushbu zebrani turi, uni go'shti quruq, issiq hisoblanadi, oziqligi ko'p, qora g'aliz qonni keltirib chiqaradi, ammo yog'i bel og'rig'ida, buyrakni o'sha g'aliz hidiga foydali deyilgan. Lekin endi undan keyin tahorat olish lozimligi, bu endi fiqhiy masala, bunga kirishmaymiz. Mana undan oldin biz keltirgan edik Abu Davudning hadislarida ulardan kelgan o'sha ichki haqida bo'lsa kerak, o'sha kuraklarini yeganlardan so'ng tahorat olmasdan namozga turdilar. Ya'ni bu joiz ekanligi ichkiga nisbatan, biroq yovvoyi eshakka nisbatan tahorat olish keltirilmoqda. Shuningdek, uzot bizga turli yovvoyi hayvonlarning go'shtini iste'mol qilishdan qaytardilar. Tishlari xuddi itning tishlariga o'xshash bo'lgan yovvoyi hayvonlar hamda tirnoqlari qayrilgan parranda qushlar, bu mana burgut, kalxat kabi qushlarni go'shtini iste'mol qilishdan qaytardilar. Ya'ni buning haromligi kelib chiqadi. Parranda go'shtlariga kelsak, dedi muallif, ularni kamroq yegan ma'qul. Qancha kam yesa shuncha yaxshi. Chunki ular isitmaga sababchi bo'ladi, isitmaga olib keladi deganlar. Shuningdek, hadis bor, unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ey odamlar,
go'shtga kelsak, u xuddi sharob mayga inson ko'nikib qolgandek ko'nikish hosil qiladi deganlar. Ya'ni bu yerda go'shtni ko'p yeyishdan saqlaning, unda xamir o'rganishga o'xshash zarar bordir deyilgan. Bu Malikning Muvatto kitobida zikr etilgan, ya'ni yaxshi bosib o'tilgan yo'l deb anglatilgan kitob, ushbu kitobda aytilgan. Yana boshqa manbalarda, kitoblarda keladiki, Buqrot aytgan ekanlar, ichingizni hayvonlar maqbarasiga aylantirmang degan ma'lumotlar ham kelgan. Mana shu bilan ushbu go'sht mavzusi yakunlangan. Go'sht haqida mana oldin ham turli hayvonlarning go'shtlari haqida so'z yuritgan edik. Qo'y go'shti haqida ham so'z yuritgan edik. Uning foydali xususiyatlari haqida aytdik. Yog'i ham foydali ekanligini mana yo'tallarda turli kasalliklarda surishga ham tashqaridan ham juda foydali ekanligi. Shuning uchun bu yerda ko'p chuqurlashmaymiz. Chumchuq va boshqa go'shtlar haqida ham, parranda go'shtlari haqida so'z yuritgandik. Tovuq, baliq haqida. Durroj va drofa degan Iroqdagi kaptarsimon qush haqida ma'lumotlar ham boshqa manbalarda keladi. Mana oldin aytgan manbalarda issiq va quruq mizojli bo'lgan kaptarsimonlar. Yumshoq, yengil durrojning go'shti hazm qilishi tez, mutadil qonni paydo qiladi. Bu go'shtdan ko'p yeyish ko'zni xiralashtiradi deyilgan. Drofaniki hazmi og'ir, jismoniy tarbiya, sport bilan shug'ullanuvchilar uchun foydali. Hajal go'shti bu o'sha kaklikning bir turi. Go'shti toza qonni paydo qiladi, uni hazm qilish tez. G'oz go'shti esa mizoji quruq, issiq. Unga o'rganib qolinsa zarari bor deyilgan. Ko'p foydali go'sht emas deyilgan g'oz go'shti. O'rdakniki esa mizoji issiq va quruq. Ko'p foydali go'sht hisoblanadi. Hazmi biroz og'ir lekin. Turna go'shti quruq va yengil. Uning issiqligi, sovuq mizojligi haqida zidli bir-biriga qarama-qarshi gaplar bor. Qora qonni keltirib chiqaradi. Og'ir jismoniy mehnat qiluvchilar uchun foydali. Turnani so'ygandan keyin go'shtini bir necha kun saqlab, keyin pishirish tavsiya qilinadi. Yana qo'shimcha sifatida aytishimiz mumkin, mana haqqu go'shti bu kaklikning bir turi, uni mizoji quruq, savdoni paydo qiladi, zararli go'sht bo'lib, ammo vadyanka assit kasalligiga foydali deyilgan. Mana oldin biz assit kasalligida tuyaning go'shti emas, peshobi va sutini aralashtirib iste'mol qilish tavsiya sifatida kelganini aytuvdik. Mana bu yerda o'sha kaklikning haqqi turi ham ushbu assitda foydali ekan. Bulbul issiq va quruq mizojli mushaklarga foydali. Issiq mizojli jigarga lekin zararli. Uni zararini ketkazish uchun sirka bilan iste'mol qilish kerak. Badbo'y joylarda parranda go'shtlaridan saqlanish lozim deyilgan. Umuman olganda parranda go'shtlari chorva hayvonlar go'shtiga nisbatan tez hazm bo'ladi. Bo'yin va qanotlarining oziqalik xususiyati juda kam. Miyasining go'shti chorva molinikidan ko'ra foydaliroq. Mana biz turli kasalliklardan chiqishda, og'ir kasallarda bir parhezkor sifatida biz parranda go'shtini tavsiya qilamiz odatda. Qovurilgan go'sht haqida aytish mumkinki, eng yaxshi qovurilgan go'sht bu yoshga to'lgan qo'zining go'shti. Undan keyin buzoq go'shti turadi. Issiq mizojdir ular, quruqqa yaqin, nam. Savdoni keltirib chiqarishi mumkin. Baquvvat sog'lom kishilar uchun yaxshi oziqa. Qovurilmay dimlab pishirilgan go'sht undan ko'ra foydaliroq. Quyoshda pishirilgani zararli, eng zararlisi. Ammo toshda pishirilgani olovning o'zida pishirilganidan ko'ra yaxshiroqdir. Mana shunday ma'lumotlar keltirilgan. Kabutar go'shti haqida mana issiq, nam mizojli, namroq xususiyatga ega, juda faol kaptar go'shti, yengil va yaxshi. Erkak kabutar go'shti kam quvvatlilik, turli paralich, shonliklarda titroq kasalligiga davo bo'ladi. Uy kaptari go'shti ayollar uchun foydali ekan. U buyrakka foydali bo'lib, qonni ko'paytiradi. Demak, quritilgan go'sht ham bilamiz, quritilib turib Rasululloh alayhissalom o'sha safardaligimizda
qo'y so'yganman deb safbon aytadilar. U zot go'shtni yaxshi saqla dedilar. Men undan Madinaga yetgunimizcha taom tayyorladim dedilar. Mana quritilgan go'shtlar haqida ham ma'lumotlar mana shunday kelgan. Chumchuq to'rg'ay go'shtlari haqida oldin ham aytgan edik. Uni bekordan bekor o'ldirmaslik haqida. U issiq mizoj va quruq jinsiy quvvatni oshiradi dedik. Qaynatma sho'rvasi tabni yumshoq qiladi, mushaklarga foydali. Uning miyasi zanjabil va piyozga qo'shib yeyilsa, jinsiy quvvatni kuchga keltiradi. Mana shunday ma'lumotlar bilan biz yakunlaymiz ushbu mavzuni. Kiyik go'shti, quyon go'shti haqida ham oldin aytdik, yo aytmadikmi? Quyon go'shti quruqlik, issiqlikka mo'tadil, biqini eng yaxshi joyi, qovurib yeyish foydali. Qorinni yaxshilaydi, bavil yo'llarini ochadi, toshlarni maydalaydi, eritadi. Uning kallasi qaltiroq va titrash kasalligiga mubtalo bo'lganlarga foydali. Bu Rasululloh alayhisolamga ham Talha o'sha biqinini berganliklarida u kishi buni qabul qilganliklari haqida ham hadis bor. Kiyik go'shti haqida so'zlagandik oldin, u quruq issiqlik, uning go'shtini ba'zilar mutadil deyishgan. Mutadil mizojli badanga foydali kiyik bolasining go'shti yaxshiroq hisoblanadi. Mana shunday gaplar. Tuya go'shtini ham shiyalar iste'mol qilmasligini aytdik. Yahudiylar ham iste'mol qilmaydi. Ajib. Shiyalar bilan yahudiyliklarning o'xshash tomonlarini mana ko'ryapmiz yana. Tabiblar qo'y go'shtiga o'rgangan kishilarga zarari yo'q deydi. Tuya go'shtini aytdik buni. O'rganmagan, bu go'shtga o'rganmagan shaharlar aholisi uchun zararli hisoblanadi tuya go'shti. Bu taloq go'shtida issiqlik, namlik bor, qora qon hosil qilishi va hazmi og'irligi ham bor. Mana shunday ma'lumotlar Alloh taolo ilmimizni foydali qilsin, ziyoda aylasin va boshqalarga ulashishni nasib aylasin. Keyingi darsimizda inshaalloh al-asfur ya'ni o'shaning Semena Yasenya deydi. Podorojnik haqida ma'lumotlar, repa, mindal va hokazo. Bularni ham tarjima qilib inshaalloh qo'yamiz. Keyingi darsda ko'rishgunimizcha xayr deymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.